Sizlar mana biz ham Buxoro viloyatida, Buxoro shahridamiz. Ko'pchilik taniydi. Jamoamiz bilan kelganmiz. Ko'rsataman hozir mana Sirojiddin Media akamizni ham ko'pchilik taniydi. Nafaqat YouTube, boshqa Instagramda ham juda ham faollar. Akamiz Sirojiddin aka bilan birga hamkor bo'lib kelganlar. Hozir zavtrak qilib o'tiribmiz. Ertalab hozir mana joyiga chiqib murojaatimiz bor, o'rganamiz. Otabek Hamidov har doimgidek Instagramda. Assalomu alaykum mahli O'zbekiston. Sog'misizlar, salomatmisizlar? Buxoroga xush keldik. Xudo xolisa. Shu yerdamiz. O'sha gaplarning. Sirojiddin aka, bu narsada bormaysizmi aka? Instagrammi? Instagram. Shu Otabek akam aytgandek, Buxoro shahridamiz. Kech payt kelgandik, o'sha murojaatchilarni dardi bilan degan bo'ladi. Hozir shu yerdamiz. Hammaga sog'lik. Telefon raqamingizni aytsangiz agar murojaat bo'ladigan bo'lsa. Meniki-mi? Meniki 97lik 741. Men bosib qo'ydim men. 82. Nimani bosib qo'ydim? Bo'l. Boshqa aytib yuboring aka. Murojaat qilsanglar bo'ladi bemalol. Biz Buxorodamiz hozircha. Bugun nechisi? 4-iyul. Soat hozir 10 bo'lib qoldi. 4-yil 2025-yil. Murojaatinglar bo'lsa qilsanglar bo'ladi. 97lik 741 12 82 nomeriga agarda qo'limizdan kelib og'riqlarni yengil qilsak xursand bo'lamiz. Bemalol murojaat qilishingiz mumkin. Endi Otabek aka, sizni ham so'raydigan odamlar bor, ko'p. Shuning uchun nomeringizni aytib qo'ysangiz, masalan, mana Buxoroda yo deylik Samarqandda yo Jizzaxda yo'llarimizda murojaatlar bo'lsa qabul qilasiz. Shuning uchun nomeringizni aytib yuborsangiz siz ham. Shunday, albatta xizmatdamiz. Telefon raqamim 91 kodi bilan 616 96 66. Jahongir o'sha ta'kidlaganingizdek, hozir Buxoro shahridamiz, Buxoro viloyatidamiz. Albatta bugun bunga masalan agar kimlardadir masalalari bo'lsa, bizning xizmatimiz tegsa albatta xursand bo'lamiz. Buxoro viloyatida bugun. Keyin shu bilan endi qaytamiz. Ta'kidlaganingizdek, bu yog'i Navoiy viloyati, Samarqand viloyati, Jizzax viloyati, Sirdaryo viloyati va Toshkent shahriga qarab kirib ketamiz. Xudo xolasa agar bo'lsa xizmatdamiz. Xo'p do'stlar, mana ko'ryapsiz, jamoa bilanmiz. Ko'pchilik bo'lib murojaatda o'rgangani kelganmiz. Bu haqda hozir o'rganadigan Buxoro shahridagi murojaatimizni ham tez kunlarda e'tiboringizga havola etamiz. Ko'rib o'zingizlar baho berasizlar. Albatta biz hech kimga yon bosmaymiz. Qonun tarafda, to'g'ri tarafda turamiz. Pozitsiyamiz aniq. Xoh u rahbariyat tomon haq bo'lsin, xoh u deylik fuqaro haq bo'lsin, biz haq tarafdamiz. O'zingizlarni ehtiyot qilasizlar, yaxshilikda ko'rishaylik. Hozir murojaatga chiqishimiz kerak. Shu tegishli tashkilotlarning barchasiga boramiz. Bir bor holatda o'rganib e'tiboringizga havola qilamiz.